Hammaga salom. 10 yildan beri tuxumlarning foyda va zarari to'g'risidagi bahslar tugamayapti. Masalan, yaqinda o'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, olimlarning ta'kidlashicha, ular qonda xolesterin miqdorini oshirishar ekan. Shu bilan birga, uning boy tarkibi organizmga ijobiy ta'sir ko'rsatishi ham aytib o'tilgan. Xo'sh, ularni iste'mol qilish mumkinmi? Va qancha miqdorda? Ushbu chiqishimizda shunga o'xshash savollaringizga javob beramiz. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Tarkibidagi foydasi. Xumlarning tarkibi organizmimizga ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi moddalarga juda ham boydir. Oqsil. Kuniga 45-60 gram oqsil iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Bitta tuxumda 8 gramga yaqin bo'lishi mumkin. Uning tengligi 80 gram tovuq go'shtida 27 gram oqsilga to'g'ri keladi. Tuxum proteini bu juda ham foydali aminokislota, vitamin va minerallarning kompleksi. Tuxum kalsiy, magniy va temirga juda ham boy. Bundan tashqari, uning tarkibida 5% vitamin A va B6, 10% vitamin D va 12% foliy kislotasi mavjud. Yog'li kislotalar. Omega-3. Omega-3ning foizi tovuqning nima iste'mol qilganiga qarab belgilanadi. Agar tovuq yog'li mahsulotlar iste'mol qilgan bo'lsa, omega-3ning ham foizi ortadi. Ular miyaning, yurak-qon tomirlarining ishlashini ta'minlaydi va mustahkamlaydi. Antioksidantlar. Bitta tuxumda 22% ga yaqin selen mavjud. Bu tabiatan foydali antioksidant bo'lib, tez qarishning oldini oladi. Shu bilan birga, tuxum to'qlik hissini berib, juda ham past darajada kaloriyaga ega. Ammo uning tayyorlanish jarayonida undagi kaloriyalar miqdori ham o'zgaradi. Tuxumning xavfi nimada? Hayvonlardan keladigan mahsulotlar ichida tuxum xolesteringa boy mahsulot sifatida birinchilikni egallaydi. 300 mg xolesterin bir kunda norma hisoblanadi. Tuxumda esa 150 mg mavjud. Agar bu normani oshirsangiz, yurak-qon tomiridagi kasalliklar xavfi 17% ga ortib boradi. Ammo nima qilish kerak? Eng muhimi me'yorini bilib, vahima qilmaslik. Ba'zi olimlar bizning taom qabul qilishimiz qondagi xolesteringa hech qanday ta'sir ko'rsatmasligiga ishonadilar. Qanday bo'lmasin, to'yingan yog'larga boy mahsulotlarni me'yorini bilib iste'mol qilishimiz lozim. Masalan, go'sht, pishiriqlar va shirinliklarni. Sog'lom ovqatlanish uchun bu tuxumdan voz kechishdan muhimroq. Bundan tashqari, olimlar shunday xulosaga keldilarki, bir kunda 2 tuxumni iste'mol qilish bu norma darajasi. Ba'zi bir odamlarga bu mahsulotni ehtiyotkorlik bilan iste'mol qilish lozim. Masalan, xolesterin miqdori yuqori, psoriazdan aziyat chekadiganlarga, oshqozon bilan muammosi bor insonlarga, shu bilan birga keksa insonlarga shifokor bilan maslahatlashgan holda. Agar har kuni muntazam tuxum iste'mol qilsa, organizmga nima bo'ladi? Birinchidan, miyaning quvvati. Agar muntazam ravishda tuxum iste'mol qilsa, miyadagi xolin norma darajasida bo'ladi. Bularga miya hujayrasining tuzilishida ishtirok etadigan fosfolipidlar kiradi. Aynan u miyadagi eng muhim tuzilish organi hisoblanadi. Xolin miqdorining kamligi xotiraga ta'sir ko'rsatadi. Uning normasi esa aksincha xotirani mustahkamlaydi. Ikkinchi, ko'z nurining mustahkamlanishi va himoyasi. Tuxumlarning tarkibiga kiruvchi yana bir foydali modda bu lutein. U yaxshi ko'rishni ta'minlab, qarish vaqtida bo'ladigan ko'zning xiralashishini oldini oladi. Luteinning defisiti sekin-astalik ko'zning xiralashishiga olib keladi. Uchinchi, kalsiyning yaxshilanishi. Tuxumlar tarkibidagi D vitamin organizmda kalsiy miqdorini yaxshilashga va suyaklar bilan bog'liq muammolarni oldini olishga yordam beradi. Tuxumdagi vitaminlar miqdori xuddi bir osh qoshiqdagi baliq yog'idek. Ularning ta'siri bir xil bo'ladi. Olimlarimizning sharofatlari bilan tarkibida vitamin D ko'p miqdorda bo'lgan maxsus tovuqlar uchun don o'ylab topildi. 4-chi, teri, soch va jigarning himoyasi. Tuxumning tarkibidagi moddalar terining tashqi ko'rinishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Shu bilan birga, jigarning yaxshi ishlashini ham yaxshilaydi. Uning tarkibidagi vitaminlar tufayli teridagi qizarishlar ketadi va teri yanada yaxshilanadi. Sochlar yanada yorqin va mustahkam bo'ladi.
Tuxum tarkibidagi fosfolipoidlar shlak va toksinlarning yo'qolishiga olib keladi. 5. Yurak kasalliklarining profilaktikasi. Yurak va yurak-qon tomirlarining kasalliklarini xolesterin ta'minlab beradi. Ammo shu bilan birga uning saqlanishi tuxumdagi fosfolipidlarga teng bo'ladi. Xolesterin miqdori qancha kam bo'lsa, yurak kasalliklari ham shuncha kamayadi. Bundan tashqari, tuxumlar omega-3 kislotasini o'zida namoyon qiladi. Omega-3 esa yurak kasalliklarini oldini oluvchi trigliseridni o'z ichiga oladi. 6. Vazning kamayishi. Amerika olimlarining isbotlashicha, oz miqdorda kaloriyali tuxumli nonushta vazning kamayishiga yordam berar ekan. Ularning oz kaloriyasi sifatli to'qlik hissini anchagacha ta'minlab beradi. Shu sababli ochlik hissi kechroq kelib, siz kam miqdorda taom iste'mol qilasiz. 7. Saraton kasalliklarining profilaktikasi. Yana ishga xolin kirishadi. U onkologik kasalliklar xavfini kamaytiradi. Statistika bo'yicha muntazam ravishda tuxum iste'mol qiladigan ayollarda saraton kasalliklariga uchrash xavfi 80% kamaydi. 8. Reproduktiv tizimining yaxshilanishi. Tuxumlar homilador ayollarga homila yaxshi rivojlanishi uchun juda ham kerakli mahsulot. Vitamin B guruhi jinsiy organlarni ishlashiga yordam beradi. Folik kislotasi homilada qizil qonning paydo bo'lishiga va uni nafas olish yo'llarini yaxshilanishiga ta'sir ko'rsatadi. Shu bilan birga aqliy faoliyatni ham yaxshilaydi. Homiladorlikni rejalashtirayotgan ayollar o'z taomnomalariga B9 vitaminli mahsulotlarni iste'mol qilish uchun qo'shishadi. 9. Qarishni sekinlashtirish. Tuxumlarning bu xususiyati haqida Niderlandiya olimlari aytib berishdi. Ularning tajribalariga ko'ra, muntazam tuxum iste'mol qiladigan ayollarning 87%ida ajirlar tushishi sekinlashib, qarish bilan bo'lgan muammolar ham sekinlashadi. Erkaklarda esa ko'zning atrofidagi ajirlar yo'qoldi. Ayollar uchun foydasi. Tuxum tarkibidagi vitamin va minerallar ayollardagi ko'krak saratonini oldini olishga qodir va shu bilan birga u ayollar hayz vaqtida yo'qotadigan temir moddasining tiklanishiga ham yordam beradi. Tuxum qomatni saqlab qolishga yordam beradi va homiladorlik vaqtida homilaning yaxshi rivojlanishiga ta'sir ko'rsatadi. Erkaklar uchun foydasi. Uning tarkibidagi moddalar immun tizimasini mustahkamlaydi. Organizmni xirurgik aralashuvlardan so'ng yaxshilanishiga yordam beradi. Asab tizimasini mustahkamlaydi. Tuxumni potensiyani yaxshilash uchun ham tavsiya qilinadi. Bolalar uchun tuxumdagi foydali moddalar immunitetni oshirishga va suyaklarning mustahkamlanishiga yordam beradi. Tuxum raxitning profilaktikasi. U anemiyada ham yordam beradi. Jigarni yaxshilaydi. Shu bilan birga ko'z nurini yaxshilaydi va immunitetni mustahkamlaydi. Uni sarig'i oqidan ko'ra foydaliroq, chunki bu yoshda bolalarda allergiya holatlari bo'lishi mumkin. Uni qanday turida iste'mol qilish kerak? Shifokorlar uni xomligicha iste'mol qilishni tavsiya qiladilar. Ammo uni pishirilgani ham organizmga ijobiy ta'sir ko'rsata oladi. Uning oqsili organizmda yaxshi hazm bo'ladi. Uni hali xomligicha iste'mol qilish oshqozonning shilliq pardasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Xom iste'mol qilingan tuxum yo'talni oldini olib, ovozni yaxshilaydi. Pishirilgan tuxumni hazm qilish organizmga sal qiyinroq, ammo undagi foydali moddalar saqlanib qoladi. Qovurilgan tuxum qaynatilgan va xom tuxumga nisbatan kamroq foydasi bo'lsa ham, ulardan ham kam miqdorda saqlanadi. Kasalliklarga ta'siri. 1. Qand diabeti muntazam tarzdagi dietani tashkil etadi va bu kasallikda kuniga 2 tuxum iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Eng foydalisi qaynatilgan tuxumni iste'mol qilish. 2. Pankreatitda odamlar tuxum tarkibida boy bo'lgan oqsilga muhtoj bo'ladilar. Uni yordamida shilaqovatni yaxshilab, uni mustahkamlash mumkin. Tuxum bu kasallanganlarga kerakli bo'lgan insulin moddasiga boy. 3. Gastritda tuxum oshqozonni yaxshilaydi va immunitetni oshiradi. Shu bilan u bakteriyalarni kamayishi bilan kurashadi. 4. Podagrada bir kunda 1 tuxum iste'mol qilish mumkin. Uning tarkibidagi xolesterin va tistin pochkada toshlar paydo qilishi va kasalliklar keltirib chiqarishi mumkin.
Shu sababli kasal paytingizda uni ehtiyotkorlik bilan iste'mol qilishingiz lozim. 5. Xolitsistitda bir haftada 3 tuxumdan oshmasligi kerak. Kasal odamga dieta belgilab, tuxumni xal oqsil yetishmovchiligini oldini olish maqsadida qo'shishadi. Bedana tuxumidan tiyilish lozim. Tovuq tuxumining iste'moli qanchaligi belgilanmagan. Tuxum bu juda ham foydali mahsulot, ammo u to'g'risidagi bahslar anchadan buyon davom etadi. Barcha narsada me'yorni bilish kerak. Tuxum haqiqatan ham organizm uchun foydali. U immunitetni oshiradi, asab sistemasini yaxshilaydi, yurak kasalliklarini oldini oladi va boshqalar. Ammo ba'zi kasalliklarda uni iste'molini kamaytirish lozim. Hattoki sog'lom odamlar ham qondagi xolesterinni oshirib yubormaslik uchun ehtiyot bo'lishlari lozim. Bir kunda 2 dona tuxum iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Agar sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, layk bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.